Mana suv bor ariqda. Suv muammo emas. Suv muammo emas, qishi yozi oqib yotadi. Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar, obunachilar, yuzlagan obunachilar. Sizlarga mana, xudo xohlasa, bugun Toshkent viloyati Bo'ka tumanining Jambul MFIga keluvdik. Sotiladigan uy bor ekan. Mana, xudo xohlasa, mana огород lardan, birinchi огород lardan boshlay dedim. 2025-yili 15-sentyabr, mana bug'doy tagidan ekkan ekanman, ko'm ko'k bo'lib turibdi, значит, suv bor. Hammasi so'raydi, suv bormi, suv bormi deb. Mana ko'm ko'k bo'lib turibdi, значит, suv bo'lgani uchun mana shunaqa bo'lib turibdi. Mana, xudo xohlasa, endi uyini ko'rsatishga harakat qilamiz endi. Ha. Mana bu yerda birinchi очередь da bu yoqdagi chegarasini ko'rsatib qo'ysam ham bo'ladi, keyin uyiga borib hallik qilaveramiz. Mana общий, umumiy maydon deyapti, egasi aytyapti, 40 sotik oshiq deydi. Bo'pti, 40 sotik deb nima qilaman dedim. Mana ko'm ko'k bo'lib turibdi, fasolni o'rniga ekilgan makka ekan bu. Hamma bu yerga kelgan odam ya chorva bilan shug'ullanaman yoki bo'lmasa dehqonchilik qilaman deb menga endi kommentariyada yozyapti. O'shaning uchun mana aytib o'tishim kerak. Mana bu yerda mana огород larni ham ko'rsataman, fasolni o'rniga ekilgan makka ekan mana. Ha. Mana kirib kelishimiz, xudo xohlasa, mana uyidan boshlaymiz. Chegarasini endi ko'rsatsam bo'ladi. Mana bu yerdan mana uyini ko'rinishi, mana to'rt xonali uy ekan, to'rt xonali uy ekan. Ha, главный mana chegaralarni ham ko'rsatishim kerak. Hozir mana chegarasini ko'rsataman. Mana bu yerda suv VIP ekan, umuman to'xtamas ekan, круглый год suv VIP dedi, hech qanaqa огород ga qiyinchilik joyi yo'q dedi. Mana o'sha mana chegarasi qoratol ekilgan ekan, mana chegara mana. Ha. Keyin hozir endi mana bu yoqdagi chegarasini ham ko'rsatishim kerak sizlarga, keyin uyning ishini keyin ko'rsataman. Endi kolxozga kelgan odam обязательно ya chorva ya dehqonchilik bilan shug'ullanaman deb keladi. Ana. Mana bug'doyni tagi, bug'doy deyapman, mana fasol tagiga ekilgan makkaya. Mana. Mana yaqinda sug'orilgan ekan mana. O'zi ko'rinib turibdi. Zax bo'lib. Molxona oshxonasining orqa tomoni ekan. Hozir endi borib uyini ichini ko'rsataman. Birinchi o'chetda birinchi chegarani ko'rsatay devdim. Mana chegara mana. Mana. Uyi to'rt xonali ekan, ichkarisini ko'rsatishim kerak ekan. Основной kommentariyada yozyapti shuni. Uyni ichini ko'rsating deydi. Xonalarini. Mana bu bir xona. Mana ikkinchi xona. Uchinchi xona. И to'rtinchi xona. Mana svet yoqishga men haligi, qattaligini bilmadim, kulchatildim. Mana to'rt xonali uy ekan. Mana ichkarisini ko'rsatdim. Narxini aytib o'tishim kerak. 28 000 dollar deyapti. 28 000 dollar deyapti. Kami bor, kelishamiz deyapti. Xudo xohlasa, lekin kadastrni endi hali qilyapti, harakat qilyapmiz dedi. Xudo xohlasa klient chiqsa dedi, klient. Kadastr обязательно qilib beraman dedi. Adresni aytdim. Ha, bu yerda lekin eng главный chorvaga ham, dehqonchilikka ham zo'r ekan, chunki suv bor, suv круглый год uzilmas ekan. Ha, endi mana bu tandirxona, tandirxonani ko'rsatishim kerak. Qishloqqa kelgandan keyin tandirxona, mana bu gaz xonasi ekan. Ha, gaz xonasi ekan. Ha. Bu mana bu кладовка si ekan, bu зимний, bu летний molxonasi ekan. Xullas kalom, chorvaga ham, molga ham hamma haligi sharoit bor. Mana shu, kimga qiziq bo'lsa, pastiga egasini telefonini qo'yib qo'yaman, kelib bemalol telefon qilib, kelib ko'rsa bo'ladi. 28 000 dollar, kami bor, kelishga bog'liq.